Qashqirlar makonini hamma ko'rgan do'stlar, men hozir men ko'rib turibsizlar, presslar makonidaman. Bu deganim, bu yerda har xil turdagi presslarimiz bor. Avtomati, oddiysi, kattasi, kichkinasi, 15ga 15, 20ga 20, xullas 40ga 80 gacha bo'lgan presslarimiz bor. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Nurlo Ro'ziboyev. Bugun sizlarga juda ham zo'r foydali video bo'ladi degan umiddaman, chunki bu yerda aynan biznes, ya'ni ishlab chiqarishni kuchaytirish uchun moslangan qarin turli xildagi press, terma presslarimiz bor. Ularga 1 yil kafolat, 1 yil servis. Mam qarang. Qarang. Orasidan o'tdim. Ancha ozib qoldim, to'g'risini aytaman. O'zi semizammasdim. Xo'p do'stlar, endi sizga men biznesni boshlash uchun kerak bo'ladigan eng kichkinasidan boshlaymiz. Kelinglar. Bu yerda 15 ga 15 razmerdagi, ya'ni bu kichikroq bo'ladi, 15 ga 15. Mandaqa futbolkalarda oldiga qo'yiladigan kichikroq razmerdagi aklinkalarda mana bunga o'xshagan aklinkalarni yopishtirish uchun boshlangan pressimiz. Buni juda ko'pchilik so'raganida bosasiz. 100 kilo, 150 kilogacha bo'lgan bosim bilan ishlaydi. Ya'ni bosganingizdan keyin shuni bosib beradi. Qizish doskasi qalin, yaxshi. Bunga ham o'sha aytganimdek 1 yil kafolat bor. Gradusi 0 gradusdan 200 gradusgacha isiydi. Vaqtini o'z xohlaganingizcha 1 kungacha qo'yib olsangiz bo'laveradi. Faqat qizib ketmasa bo'ldi. Bu narxiga keladigan bo'lsak, narxi 200 dollar. Do'stlar, xuddi shuni Xitoydagini men qo'ygan edim oldingi videolarimizda, uni narxi 175 dollar edi. Bu unga qaraganda yaxshiroq. Endi xuddi shuni avtomati bor, yana mana bunisi bor. Avtomatlashgani gidravlika orqali, ya'ni havo bosimi orqali ishlaydi. Ikki xil razmerlisi bor. 15 ga 15 lisi 400 dollar, 20 ga 20, ya'ni ma'nosi kattarog'i 500 dollar. Uni ham o'zi alohida mana unga o'xshagan mana pedali bor. Shu pedal orqali qattiq bosasiz, ishlaydi. O'zi tushib, o'zi ko'tariladi. Tezliklarni hamma yo'g'ini, sekundlarini elektron tablo orqali o'zgartirsangiz bo'ladi. Narxi 15 ga 15 400 dollar, 20 ga 20 razmerimiz 500 dollar. Endi undan keyingi variantimiz bu 40 ga 60 standart variant. Bu standart variantimiz hozirgi kunda eng ko'p sotilayotgani. Narxi 310 dollar, qizish doskasi qalin, ishlashlari zo'r, elektronik tablolari hamma yo'qlari o'zimizda bor. Eslatib o'taman, bu Asmo brendi asosida O'zbekistondagi o'zimizni ishlab chiqarishimizdan chiqqan termopresslarimiz. Elektron tablo hamma miyalari, hamma ichidagi narsalari o'zimizda bor. Hech qanaqa muammo yo'q. Ushbu termopressimizga 1 yil kafolat beriladi, 1 yil servis. Agarda mobodo birorta joydan bir kamchilik topsangiz, bizga aytsangiz, o'sha narsani biz o'rnida bartaraf qilamiz. Narxi 310 dollar. Buni mana unga o'xshagan sal ruchkalari, baquvvatroqlari bor. Mana bosganingizda, ya'ni bu 200 kilo bossa, bu 400 kilogacha bosim qilib beradi. Tablolari, qizishlari, doskalari hamma yo'g'i bir xil, bu ham 1 yil garantiyali. Buni narxi 360 dollar. Avvallari 400, endi hozirgi kunda 360 dollardan qilib beramiz. Ko'rganingizda, Asmo brendi asosida. Bundan keyingisi, endi 40 ga 60 razmerdagi suriladigan, ya'ni g'iz-g'iz borib keladigan bor mana. Do'stlar, bitta materialni qo'yib, bosib, to tayyorlaguningizgacha ikkinchisiga tayyorlab turasiz, ya'ni zakatovka vaqtdan yutasiz. Bu termopressimizning narxi, mana shu tevada turgan termopressning o'zini narxi 580 dollar. Bu ham o'sha 400 kilogacha bosadi. Hamma sensorlari, ishlashlari, qiziydigan doskalari qalinidan bukilib qolib, bir tomonini yopishtirib, bir tomonini yopishtirib qo'ymaydi. Hozirgi kunda juda ko'pchilikka kerak bo'layotgan, ya'ni kattalashgan modelini ham juda ko'pchilik so'radi. Bizning hozirgi korxonamizda 40 ga 80 razmerli, ya'ni buni eni 40 santimetr, uzunligi 80 santimetrli termopressimiz. Bu termopressimiz avtomatlashgan. Mana qarang. Mana knopkani olib borib turib, olib kelganingizda o'zi tushadi. Ko'rdingizmi? Endi mana sekundni, bu tomonda mana sekund ishlayapti. Necha sekund qo'ysangiz, o'shuncha sekundda o'zi ko'taradi. Bu necha marta bosganingiz, ya'ni odamlar, ya'ni ishchilaringiz bir kunda nechta hisobladim, nechta bosdim ekan deb yurmaydi-da, mana shunga qarab turib, sirasi kalkulyatorga tushib, ma'lumcha bo'libdi, xo'jayinni soqasini olaveradi. Mana bu yerda qiziydigan gradusi 0 gradusdan 400 gradusgacha qizdirsangiz bo'ladi. O'zingizga kerakligini qo'yasiz, 160 ming, 200 ming necha bo'lsa ham. Hamma klaviaturalardan foydalansangiz bo'ladi. Avtomat holatda ishlaydi. Buni olib borib turib, mana olib kelganingizdan keyin knopkani bosmaysiz, o'zi tushaveradi. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi 1700 dollar.
Sizi agarda biznesingiz bo'lib turib, xuddi shunga o'xshagan termopress kerak bo'ladigan bo'lsa, mana mana shu termopressni sizga taklif qilamiz. Detallarga keladigan bo'lsak, qarang, juda ham qalin listdan qilingan. Bu listlarimiz O'zbekistondagi eng qalin listlardan lazer orqali kesilgan. Ma'nosi o'sha mashhur jumonni qilichidan bo'ladigan eng toza po'latdan. Bu bukilmaydi, asosiy vali. Agarda bunda egilish, bukilish bo'lsa, mana bu termopressimizni galovkasida qanaqadir xatolik bo'ladi. Agarda sizda ushbu termopressdan xarid qilganingizdan keyin qanaqadir joyda birato nuqson yo birato aybini topsangiz, bizga murojaat qilsangiz, biz sizga xursand bo'lgan holatda o'sha joyni zo'r qilib ishlatib cho'tki qilib beramiz. Aytganimizdek, 1 yil garantiya, 1 yil servis. Bundan keyingi variantimiz endi bu to'liq avtomatlashgan, ya'ni havo bosimi yoki bo'lmasam gidravlika orqali, ya'ni yog' orqali ishlaydigan 40 60 razmerimiz. 40 60 razmerimizni model nomlarida o'zi yozilgan 40-60 полный hamma yoq avtomatlashgan счетчикларгача qo'yilgan, hamma temperatura ishlab chiqarish hamma yoqlarini ko'rsatadi, 380 va 220 ga moslashsiz bo'ladi. Ushbu 40-60 ya'ni mana bu doskasi suriladigan termopressimiz narxi 2000 dollar. Do'stlar, ushbu siz ko'rib turgan termopresslar hammasi O'zbekistonda ishlab chiqarilgan, ya'ni bizni ishlab chiqarish korxonamiz Toshkent shahar Zangiota tumanida. Shunga o'xshagan termopresslardan xarid qilmoqchi bo'lsangiz, bizni korxonamizga, ya'ni ofisimizga kelib, mana shu showroomimizda har xil narsalarni ko'rib foydalansangiz ham bo'ladi. Bu tomondan yana bir narsani sizga aytish esimdan chiqibdi. Bu 40 60 termopressimizni, bu ham avtomat suriladigani, avvallari 1400 dollardan sotganmiz, hozirgi kunda boshliqlarimizni buyruqlari bilan 100 dollar skidka qilindi, ya'ni narxi 1300 dollar bo'ldi. 1300 dollarga xarid qilasiz, maza qilib foydalanasiz. Kafolati aytganimdek, 1 yil ishlashlari cho'tki, maza qilib ishlatasiz. Xullas, bitta termopressni xarid qilganingizdan keyin qayta termopress o'ylamaysiz, umuman esingizdan chiqib ketadi. Endi sizga yana bitta foydali tomonini aytaman. Juda ko'p termopressdan foydalanadigan obunachilarimiz yoki bo'lmasam sexni egalari, tikuv sexini egalari aytishadi. Termopressga matoni qo'yib bosgandan keyin, bosdi, mana ochilgandan keyin mana undagi o'sha 150 gradusmi 200 gradus, mana ko'rib turibsiz, uklon tebyapti. Ya'ni bu yoqda ishlayotgan ichiga chiqadi issig'i. Shuni hisobiga haligi odamlar yoshligida oppoq va keyin qop-qora bo'lib ketishadi. Mana unga o'xshagan termopressdan xarid qilsangiz, bu bosadda va tebya ko'taradi. Tebya ko'tarilgandan keyin issiqlik to'rt tomondan bo'linadi. Ya'ni 200 gradus to'rtga bo'linsa 50 gradus bo'ladi-da, odamga uncha ziyon qilmaydi. Shunga o'xshab, mana unga o'xshagan avtomatlashgan termopresslardan xarid qilsangiz, maza qilib foydalanasiz, ya'ni ishlatasiz. Do'stlar, sizlarga foydali bo'lsin degan maqsadda shunga o'xshagan termopresslarni mana taqdim qildim. Yana zo'r narsalar, zo'r idealar, zo'r biznes planlarimiz bor. Bizni kuzatishda davom eting. Agarda video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, o'z yaqiningizga jo'nating, izohlarda o'z fikringizni qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun bir darslik hisobida qabul qilamiz. Bundan keyingi videolarimizda o'sha biznesni rivojlantirish uchun rezinka yo'nalishi va qanaqadir krujavalarda ishlab chiqarish yo'nalishlari bo'yicha videolar tayyorlaymiz. Sizlar bilan men Nurullo Ro'ziboyev, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Bizdan uzoqlashmang. Do'stlar, sog' bo'ling.